Meşakkat ve müşkülatlardan nacat beradigan Allah Teala. Ha, meşakkatler başımızga tushib qoladi, müşkülatlar. Mana shunday vaqtda biz nima qilamiz? To'g'ri, hayotda imkon bo'lsa aka-ukamizga aytamiz, do'stimizga, birodarimizga aytamiz u, lekin hayotda shunaqa bir mushkulotlar borki, butun dunyo jamlanib bo'lsa-da u mushkulotni hal qila olmaydi. Butun dunyo tabobati yig'ilib eng og'ir darajaga yetib o'limga yaqinlashib qolgan bir rak kasalligiga uchragan odamni Alloh taolo umrini tugatib turgan bo'lsa, u qaysi davlatdan kelib manaman degan tibbiyoti kelib yig'ilsa ham unga shifo bera olmaydi. Shifosiga sabab bo'la olmaydi. Illa Allohning izni bilan qadarida bo'lsa, inson iltijo qilsa, birodari, ota-onasi, yaqinlari, do'stlari g'oyibona duo qilsa, Alloh taolo ularning duosini ijobat qilsa, u rak ish narsa emas. Nimaga? Uni o'zi yaratdi, o'zi berdi. Yaqinda men o'zim o'sha shifoxonada yotganimda shifokor aytib beryapti. Qoraka deydi, ustozimiz bor edilar deydi. 8 xil kasali bor edi deydi. Katta professor odam edi, shunaqa xudo dard berdi deydi. Saxir, jigar kasal, davlena, qorniga suv yig'iladi, har kun qornidan suv olamiz. Endi ketdi bu yo'q, men esimdagini aytib beryapman sizlarga. Oxiri deydi, tamam bo'ldi endi deydi. Oyog'ini barmog'idan boshlab kesishdi, tizzasigacha kesib keldi deydi. Boshqa iloji yo'q. Lekin odam tirik. Oxiri qarasak endi bo'ldi, koma, dori ketmay qoldi, orqadan qo'l qilsa ham, boshqa qilsa ham. Keyin hamma xayrlashishni boshladi deydi. Endi bo'ldi, ustozimiz pishib qoldilar. Hech narsa ketmadi, gapni olmaydi, aqli olmaydi. Ishoning domla deydi. Alloh taolo shu odamga shifo berdi deydi. 7 yil yashadi deydi. 3 yil hassada ishxonaga keldi, ikkita hassada deydi. Bitta oyoq yo'q, quvvat yo'q, ikkita hassada keldi. Undan keyin ikkita hassani, qo'ltiq hassani tashab bitta hassada keldi deydi. Undan keyin hassani tashadi deydi. Yaqinda Covid'dan o'ldi deydi. Mana hayotiy misol sizlarga. Saxirdan o'lgani yo'q, davlenadan o'lgani yo'q, jigardan o'lgani yo'q deydi. Covid bo'lib qoptilar deydi, 3 kunda o'tib qoldilar. 7 yil yashadi shu inson deydi. Bironta tibbiyot bu odam yashashiga deydi javob ber. Bo'ldi dedi. Tamam, endi bo'ldi, boshqa ish qolmadi. Ana, nimani aytmoqchiman sizlarga? Alloh taolo har bir ishga qodir zot. Biz o'rganayotgan oyatul kursiy ham e'tiqodimizni mustahkamiga, ham ma'naviy ruh olishimizga, hamda buni o'qisak bizni asraydigan bir oyat haqida o'rganyapmiz. Ana shu uchun biz ibodat qilayotgan zotni kimligini, qanday zot ekanligini tasavvurimizga keltirsak, yanada e'tiqodimiz kuchayadi, yanada iymonimiz ziyodalashib boradi.